كتابخانه لك مدايات شكل لانش جون مساله ايماس عادي مساله ايماس ودولت مقياس ديجي دولت سياسات درجه ديجي حاضر استغان موضوعيزه كتاب تابلار استغان موضوعيزه جهان تنلگن ترقلگن کتابلا اوزبک تلگی ترجمه کلنه یبد این من این باره بار کتاب ترک دو این شنو اخشمش گره تنلب تنلب سرالب اخش گره منگه این دو وقت گره بلد و من بنده ترقبات که قراتلگن ishlarimizni mutlaqo susaytirmaslik kerak. Bizning eng katta muammomiz kitobni yetkazib berish, o'qish. Hammaning o'zida bir yechimlar bor, hammaning o'zida bir takliflar bor. Mana shu takliflar o'rtaga tashlanib, bu jamoat tashkilotlari davlat tomonidan qo'llab-quvvatlansa, mana shu kitobxonlik darajasini oshirishga xizmat qiladi degan umidim bor. Yangi chiqqan kitoblarni bilib olishadi, yozuvchi adiblar bilan uchrashadi. Menimcha bu foydadan xoli bo'lmaydi. Hozir kitoblar xilma-xil, ammo ba'zan mana shu yerda aytishni joiz deb bilaman. Bizni yoshlarimizni dunyoqarashiga salbiy ta'sir qiladigan kitoblar ham. Ana bugun shu aynan shu konferensiyada o'zaro muloqotda biz nashriyotlarga juda ham bir yaxshilab urg'u berishimiz kerakki, kitob nashr qilishda yoshlarning qobiliyatiga, tarixiy merosga hurmatga, oilaga bo'lgan munosabatida va ma'naviy dunyoqarashini madaniy munosabatiga imkon beradigan baza yaratadigan kitoblarni chiqarishni juda istar edim. Bu kutilmagan voqea bo'ldi. Anchadan buyon sog'inib qoluvdik. Kitobni mana shunday bitmas xazina deb chiroyli nom qo'yishibdi. Albatta bu bitmas xazina. Lekin qachon u xazina bo'ladi? Qachonki unga murojaat qilishsa, qachonki uni iste'mol qilishsa. Men endi ishonamanki, xudo xolasa, mana bu festivallardan keyin yoshlarimizga biz ana shu aytgan gaplarimiz yetib borib, mana shu bitmas xazinadan ko'proq bahramand bo'lishsa. Juda ham mana to'lqinlanyapman. Bugungi festival birinchi marta ekan. Bitmas xazina ko'rsatuvini doimiy ko'rib boramiz. Mana 8 yildan beri ko'rinadi. Buni endi bunaqangi masshtabda masshtabini kengaytirganini va mana hozir taqdimot bo'ldi. Taqdimotda oldidagi yana qo'yilgan rejalarini ko'rib, o'ylaymanki, kitobxonimiz albatta bugun aytib o'tildi, Xitoy birinchi o'rinda kitobxon kitobni mutolaa qilish bo'yicha albatta O'zbekiston ham oldingi o'rinlarda ko'rishga albatta erishamiz. Bitmas xazina ko'rsatuvi qamrovi kengayib, festival darajasida katta bir loyihaga aylandi. Dastlabki qadam yomon bo'lmadi. Ijodkorlar, ziyolilar, sohadagi tadbirkorlarni eng kamida bir nuqtaga jamlash, fikrlashishlariga imkon berdi. Yig'ilib qolgan muammolarga yechim uchun takliflar, yangi g'oyalar, noshir va ijodkorlar o'rtasidagi hamkorlik uchun platforma bo'lib xizmat qildi. Kelajakda nima ishlar qilishimiz kerak? Nima muammolarimiz bor? Achchiq-achchiq gaplarni gaplashamiz bugun. Bir-birimizni faqat yaxshi, hammasi zo'r emas. Muammolar yetarli. Mana shu yerda hozir 5 daqiqa turdim. 5 ta nashriyot rahbari kelib 10 ta muammoni aytdi. Demak, hali qiladigan, ishlaydigan ishlarimiz ko'p ekan. Shuning uchun mana biz, mana agentlik hammamiz bekorga kelmadik bu yerga. Sizlarni eshitishga keldik, hurmatli nashriyot rahbarlari. Bugun yozib olib, topshiriqlarni yetkazish uchun keldik biz bu yerga. Mana bu yo'l yo'riq xalqimizga men o'ylaymanki, iqtisodiy yo'l yo'riqlar bilan birga madaniy jabhalardagi yo'l yo'riqlar bilan birga juda mustahkam va izchil shart tarzda rivojlanib boradigan xalqimizni o'stiradigan, rivojlantiradigan hodisaga aylanadi. 2 kunga mo'ljallangan Bitmas xazina kitob festivali kun tartibiga mualliflik huquqi, tarjima masalalari, noshirlik ishi va yozuvchilar bilan hamkorlik, qolaversa adabiy agentlik mitsenatlik faoliyatlarining xalqaro tajribalarini o'rganishga bag'ishlangan diskussiyalar kiritildi. Yaqin-yaqingacha nashriyotlardagi muammolar, ular bilan yozuvchilar o'rtasidagi hamkorlik, mualliflik huquqi, sayoz tarjimalar, adabiy agentlik, o'zbek adabiyotini dunyo adabiyoti bilan taqqoslash, tajriba o'rganish kabi jiddiy mavzularga deyarli to'xtalmasdik. Va nihoyat, bu mavzular ham asta-sekin kun tartibiga chiqa boshlayapti. Maydon biroz jonlangandek, chunki muammolar ham yig'ilib qolgan. Yechim bo'lmasa, avvalo noshir u bilan tengma-teng ijodkor, buning ortidan esa kitobxon, eng yomoni jamiyat ziyon ko'radi.
Bilasiz, uzoq yillar davomida biz yaxshi asarlarga, dunyo adabiyotidan katta romanlarning tarjimalariga ehtiyoj sezdik. Borlarini ham kitobxonlar ancha avval o'qib bo'lgan, yangilarini nashr etish esa nashr uchun daxmazadan boshqa narsa emasdi. Yangi tarjimalarga qo'l urilmadi. Yangi yo'nalishlar, yangi qalamlar, yangi ovozlar deyarli kashf etilmadi. Deyarli. Kamsonliklar bunga jazm etdi xolos, ammo adabiyot maydoniga haqiqiy ma'noda yangilik kerak edi. Hamma bilgan, eshitgan voqelik bilan davom etib adabiyotning ta'sirini oshira olmasdik. Xullas, keyingi 5-6 yil ichida mana shunday yaxshi xabarlarga boy bo'ldi. Biz kuzatdik mana shunday xabarlarni. Ko'plab yangi yosh ijodkorlar maydonga chiqdi. O'zbek tiliga o'girilmagan mashhur roman, qissa, hikoyalar tarjima qilindi, nashriyotlar soni oshdi, ularga avvalgidan ko'ra ancha erkinlik berildi. Xullas, aytadigan yangiliklar bor, ammo shu ishni qilmasak hammasi bekor. Bu targ'ibot. Yaxshi asarlar targ'iboti, kitob targ'iboti. Millatni kitobxon qilishda, kitobxonlik darajasini oshirishda bu eng birinchi vazifa bo'lishi kerak. To'g'ri qilinadigan yana boshqa juda muhim ishlar bor, lekin siz bilan bizning vazifamiz ziyolilarimizning mehnati haqida ko'proq gapirish, kitob o'qish immunitetini mustahkamlash. Hozirgi yoshlarni ko'pi xardam xayol bo'lib qolgan. Xayolida tez pul topish, cho'nchakka urish u pulni har xil texnikaga, texnologiyalarga va boshqa narsalarga sarflash bo'ladi xayolida. Odamlarni hozir kayfiyatida tez boyish. Qushning qanoti bo'lgandek, moddiyat insoniyatda ham bitta oyog'i bo'lsa, ma'naviyat ikkinchi oyog'i. Ma'naviyatni o'sha tutib turadigan o'sha kuchlardan biri bu albatta adabiyot. Biz o'zimizdan boshlashimiz kerak kitob olishni. O'zimiz kitobga qiziqmasak hamiz, bolani kitobga yo'naltira olmaymiz. Kitob sotish tizimi bizda yetarlicha yo'lga qo'yilmagan. Kimda uyida kitob javonida kamida 50 ta kitob bor deyman. Birinchisi iltimos, imkon boricha zapretga, nazoratga chaqirmanglar. Bizga o'zimizga murojaat bo'ldi. Qayta-qayta asarlar chop etilgan avtorlardan bittasini Faxriddin Kayibdor bo'lganlar ingliz tiliga so'z boshidan tarjima qilib qo'yibmiz. U yerda oldin chiqqan haqida aytilgan ekan. Kitob tarjima qilingan, boshqa joyda chiqqan. Uni meni yollashmoqchi bo'lishdi, bizarni nomimizdan sen sudga bergin, boshqa qilgin deb yo'q dedik, albatta unaqa qilib oladimi? O'zi ham o'qilmaydigan, hech kimga kerak emas kartasar. Uni sudlashib, nechta sotasiz-ku, orqasidan sud xarajatini qanaqa chiqaradi? Bugun noshirni qiynayotgan muammolardan biri bu bozordagi plagiat asarlardir. Deylik, noshir biror bir kitobni chop etish huquqiga ega bo'ldi va uni nashr etdi. Bu asarlarga talab yaxshi ekanligini bilgan ayrim udda biron noshirlar ham xuddi shu kitobni nashr etib sotuvga chiqardi. Albatta, u nashr etish huquqini olmagani uchun kitobni chop etish unga moddiy jihatdan ancha arzonga tushadi va shuning uchun ham mahsulotni arzon baholaydi. Xaridor esa tabiiyki sifatsiz bo'lsa ham kitobning ana shu arzon plagiat nusxasini xarid qiladi. Qarabsizki, qonuniy ishlayotgan noshirning sarflagan mablag'i ham, ko'rish kerak bo'lgan foydasi ham deyarli tushga aylanadi. Eng yomoni oldinda. U holatga chora ko'rilishini so'rab hech qayerga murojaat eta olmaydi, chunki uning bunga haqqi yo'q. Yaxshi asarni chop etib topgani moddiy ziyon bo'ladi xolos. Xullas, nashriyotlarda bu masalada tovon puli undirish bo'yicha huquq yo'q. Kontrafakt mahsulotlarni chiqarayotganlarga esa jinoiy javobgarlik yo'q. Bizga, ya'ni o'sha Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishimiz uchun biz mualliflik huquqini noqonuniy o'sha muallif ruxsatsiz foydalanish holati uchun ham jinoiy javobgarlikni belgilashimiz kerak qonunchiligimizda. Hozir o'sha takliflar kiritilgan, ko'rib chiqilmoqda, lekin hozir kontrafakt mahsulot ishlab chiqarganga nisbatan jinoiy javobgarlik mavjud emas. Kontrafakt nusxalarini podpolni, ya'ni yashirin xufiyona tarzda ishlab chiqargan holatlarga biza Adliya vazirligida o'sha tezkor qidiruv yoki tergov vakolatlari bo'lmaganligi uchun samarali, tizimli chora ko'ra olmayotgan edik. Iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash departamenti, bojxona qo'mitasi, soliq qo'mitasi bilan birgalikda Adliya vazirligi qo'shma qaror qabul qildi. Hozirgi kunda bu narsa kuchga ishlamoqda. Ariza bersangiz o'sha qo'shma qaror bo'yicha har bir maxsus vakolatli organlarga tegishli vazifalar qat'iy belgilanib qo'yilgan. Ya'ni bunda iqtisodiy jinoyatlar qarshi kurash departamentida tezkor qidiruv o'tkazish funksiyasi mavjud. Ya'ni Adliya vazirligidan, departamentdan ishchi guruh tuziladi. O'sha ishchi guruh, ya'ni tezkor qidiruv qilib joyiga chiqib, masalan, o'rganadi. U yerda Adliya vazirligi haqiqatdan ham o'sha kitob kontrafakt kitobmi yo'qmiligi bo'yicha joyida xulosa beradi. Hamda agar vazirlikning o'sha kontrafakt kitob degan xulosasi asosida departament bor o'sha kontrafakt kitob mahsulotlarini olib qo'yib, uni yo'q qilish bo'yicha tegishli choralarni ko'radi. Hozirdagi amaliyotimiz shunaqa. Sizning
keysiz bu uchun. Hech qanaqa javobgarlik yo'qmi ularga? Javobgarlik faqatgina ma'muriy 177.1 moddasi bilan kontrafakt mahsulotlarni musodara qilib, ya'ni o'sha kontrafakt mahsulotlarni ishlab chiqarayotgan texnikalari ham musodara qilinib, jismoniy shaxslarga 1 baravardan 5 baravargacha, mansabdor shaxslarga 5 baravardan 10 baravargacha ma'muriy javobgarlik tortiladi. Hozirgi javobgarlik masalamiz faqat shu. Butun nashriyotlar umuman amal qilmasdan hozirgacha shu kunlarda ham faoliyat yuritib turibdi. Bu bilan o'zimiz ham ko'p to'qnash kelamiz. Hatto chet el nashriyotlaridan huquq olinganda ular vakil qilib sudlashmoqchi bo'lishadi O'zbekistonda chiqqan tarjimalar haqida. Bu yerda butun boshli millatni yurti obro'si ham bor. Bu qonun buzilishi uchun jazo olish muqarrarligini his qilmasa bu ahvol o'nglanmaydi. Mana hozir aytib o'tildi, O'zbekiston Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lmoqchi. A'zo bo'lish shartlaridan bittasi shu. Har bitta huquq buzgan odam jazolanishi kerak shart. Yagona yechim ham shu. Odamlar jirkanishi kerak o'g'rincha narsadan. Tarjima deganda biz odatda xorijiy tildan ona tilimizga o'girilgan asarlarni nazarda tutamiz va ko'proq gapiramiz. Chunki o'zbek yozuvchisining asari xorijiy tillarga tarjima qilinishi kamdan-kam uchraydigan holat. Erkin Azamga bu borada havas qiladigan ijodkorlar ko'p. Uning ayrim kitoblari chet tillariga o'girilgan. Ko'pchilikni qiziqtirgan esa yozuvchining bu asarlar uchun olgan gonorari bo'ldi. Sizlar kutganchalik ot bilan tuyada emas. Lekin qurban qo'ygani yo'q. Uzoqlarga borib kelish o'zi bo'lmaydi. Shu biletlarni yuborgan ular. Yaxshi-yaxshi mehmonxonalardan joy bergan. Kitobdan nusxalar bergan. Ko'pirdida ko'rarsiz deb albatta bir cho'ntak xarjiga bergan. Yana oxirgi bir kitob o'shalik Shayx Sanon Buyuk Osiy Shayx Sanon varislari degan bir bilmayman. Familiyam bor, Shayx Sanon bor, shuni o'qidim. Ishidagilarni bilganim ham yo'q, bu katta kitob bo'lib chiqdi. Bir nima qildi? Shartnoma qildi, shartnoma menda turibdi. Endi sudga berishni ham bilmayman. Lekin aytgan sotilgandan sizga beramiz u deb aytganlik. Men shu kitob chiqqaniga xursand bo'lib yuribman. Hech narsa bermadim. Endi berganlarni ham aytdim hozir endi. Bermaganini endi hozir men qanday qilib endi chiqqaniga xursand bo'ldim-da biz. Endi o'zi keyingi yillarda umuman yozuvchi shu kitobi chiqqaniga xursand bo'ladi. Mana kecha bir noshir telefon qildi. Aka, biz sizni kitobingizni chiqaramiz. Yangi narsalaringiz hammasini. Keyin biz nashriyotimiz oyoqqa turganda sizga bir 400 so'm beramiz. Hozircha kitob beramiz sizga. Men ukajon men o'rganib qolganman. Bermasliklariga ham o'rganib qolganman. Yuz xotir bo'lib xijolat bo'lish foydadan o'z xohishi bilan kechish degandek gap. O'zbekchilikda deymiz. O'zbekchilik degan to'siqdan tashqari bizda mavjud qonun ham deyarli ishlamasdi. Yaqin-yaqingacha haq-huquqi uchun kurashgan biror bir ijodkor haqida eshitmaganmiz. To'g'ri, bunday holat doim bo'lgan, lekin huquqi uchun kurashganlar juda kam. Yana o'sha gap. O'zbekchilikda qolaversa huquqiy ong masalasi ham bor, ammo konferensiyada ma'naviyat va ma'rifat markazi rahbari Otabek Hasanovdan yaxshi fikr chiqdi. Ijodkorlarning huquqiy ongini oshirish masalasi. Bugungi kunda 1200 dan ortiq odam yozuvchilik uyushmasi a'zosi. 1200 dan ortiq son jihatdan. Endi biz shunaqa bir tizimli malaka oshirish ham qilishimiz kerak. Doimiy yozuvchi shoirlarimizni o'zini haq-huquqi bo'yicha ham nima deydi, bilimini oshirib borishimiz kerak. Xo'p, shuning uchun biz mana Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi, mana shuni ma'naviyat ekspertizasi degan narsa o'rtaga chiqish kerakmi balki? Buni huquqiy asoslari qanday bo'lishimiz kerak? Mualliflik huquqi ikki shaxs o'rtasidagi munosabat, ya'ni murojaat kelib tushmasa, davlat organi o'z-o'zidan aralasha olmaydi. Ammo adolatli yechim kerak bo'lsa, yagona yo'li yechimni huquqiy tartibda izlash kerak bo'ladi. Biz esa hali ham o'zbekchilikdan nariga o'tolmayapmiz. Agar yozuvchi, shoirlar, umuman ijodkorlarning huquqiy bilimi oshirib borilsa, ular qonun buzilish holati bo'yicha murojaat qilishni boshlasa, soha ham tizimli ravishda rivojlanishni boshlaydi. Hamma tushunib oladi muallifning ruxsatsiz asarni chop etib bo'lmasligini. Aslida bu ham maydonni jonlanishi uchun bir yechim. Qo'shimcha qilmoqchi edim, xalqaro tajribani o'rganilganda mualliflarni mualliflik huquqini himoya qiladigan alohida tashkilot deganlar adabiy agentliklar bo'ladi. Adabiy agentliklar katta tashkilot ham bo'lishi mumkin. Shaxs sifatida ham adabiy agent bo'lishi mumkin. Ular huquqiy jihatdan muallifni hamma joyda mana san'atkorlarni prodyuserlari bo'lgandek
Her bir yozuvchini ham o'zini adabiy agenti bo'lishi mumkin. Yoki yozuvchilar bir necha yozuvchi o'sha adabiy agentlikka a'zo bo'lib, ular aytgandek, o'zini huquqini hamisha ta'minlashi mumkin. Afsuski bizda adabiy agentliklar tashkilotlari hali bo'lsa bitta ikkita bo'lishi mumkin, lekin endi shakllanish jarayonida mana shu xalqaro tajribadan o'rganib, mualliflarni bir joyga to'plab, ularni bor bisotini ro'yxatga olib, mana shu vakolatni berib, biz sizning huquqingizni ta'minlaymiz degan vakolatni olib, hamma joyda tarjimasi bo'ladimi, uni o'zini asari bo'ladimi, uni asarini boshqa tillarga tarjima qilish masalalari bo'ladimi, o'sha adabiy agentliklar o'z zimmasiga oladi va o'sha tarjimalar jarayonida amalga oshirilgan ishlar jarayonida o'zlari nashriyotlar bilan shartnoma tuzib, undan keladigan daromaddan ham o'zlari nima deydi, o'zlari foydalanadi. Adabiy agent bu juda ko'p masalaga yechim degani. Noshir bilan ijodkor o'rtasidagi ko'prik ham aynan u. Ikki tomon uchun ham juda kerak. Adabiy agent agar faol bo'lsa, maydonda noqonuniy harakatlar kuzatilmaydi. Noshir ham, ijodkor ham ortiqcha mashmashalardan qutiladi. Hozircha bizda agentlar faoliyati yo'lga qo'yilmagani sabab ham noshir bilan ijodkor o'rtasidagi hamkorlik tizimli emas qolaversa, noshirlar faoliyatida ham ayrim masalalar yechimini kutib turibdi. Yevropa mamlakatlarida nima uchun adabiyot bu qadar oldinga siljib ketdi va holanki mana taraqqiyot globallashuv fonida asta-sekin kitoblar kundalik hayotimizdan uzoqlashib borayotgandek go'yo. To'g'ri, siz aziz ziyolilarimiz bor ekan, mana noshirlarimiz bor ekan, biz adabiyot kuchini har doim his qilamiz, lekin bu baribir bizdan bugun mehnatni talab qiladi. Bu endi kurashni talab qiladi. Xuddi jang maydoniga o'xshaydi. Kitobni saqlab qolishimiz kerak. Bizning qo'limizga yetib kelayotgan kitoblarning sifati bu alohida katta mavzu va noshirlar bilan yozuvchilar o'rtasidagi muhokamalar, hamkorlik masalalari ham bu juda jiddiy mavzu. Yevropa davlatlaridagi o'sha adabiyotni rivojida ham mana shu yozuvchilar bilan noshirlar o'rtasidagi hamkorlik masalasi birinchi planda turgani uchun ham yozuvchilarga har doim talab bor, noshirlarning ishi har doim 5. Juda bir global darajada muvaffaqiyatga erishgan gigant nashriyotlarni bilamiz-da, o'sha Bookfest xalqaro o'sha kitoblar ko'rgazmasida ham ko'rganmiz va qachon bizni o'zbek kitob bozori mana shu darajaga yetadi. Bugun noshirlar bilan yozuvchilar o'rtasidagi hamkorlik o'zi zanjir. Mana shu zanjir qanchalik mustahkam? Nima qilishimiz kerak? Bizni noshirlarimizni nima qiynayapti? Yozuvchilarimiz nashriyotlar bilan qanchalik bog'liqligi bor va bundan ko'ngilligi to'layaptimi? Mualliflik huquqi mahalliy mualliflar bilan aytibman, to'liq britancha tizimga o'tish kerak. Buni hukumat majburlayolmaydi. Buni nashriyotlar bilan yozuvchilar ongli tarzda bu narsaga kelish kerak. Britancha tizim qanaqa ishlaydi? Bugun xalqaro tizim. Kitob muallif bilan shartnoma bo'ladi. Muallif qanaqada kuchli shartnoma bo'lsa, birlamchi gonorardan tashqari har bir kitob sotuvidan muallif pul oladi. Bizda masalan hozir Javlon Jolif o'tirganmiz, masalan Javlon Jolif hozirgacha mana qo'rqma bizda mualliflik huquqi eksklyuziv berilgan, har bir sotuvidan atchot qilib pul berishadi. Aytmoqchimanki, shu tizimga o'tish kerak. Agar biz britancha tizimga o'tib, muallif har bir dona sotiladigan kitobidan manfaatdor bo'ladigan darajaga olib kelmas ekan biz, yangi muallif chiqarish qiyin bo'laveradi. Nimaga? Chunki xohlasak xohlamasak bugun yozuvchi degan kasb deylik, yoshlarga orzu emas. Maktabda o'qib yurgan yosh, men yozuvchi bo'laman deb turib orzu qilmaydi 90%. Bugun sportchi bo'larman der, blogger bo'laman deyishi mumkin, boshqa bo'laman deyishi mumkin. O'sha uchun ham yozuvchi degan kasbni o'zi milliy darajada qahramonga aylanishi uchun birinchi navbatda ularni baribir birinchisi moddiy tomonga borib taqaladi, britancha tizimga o'tish kerak. Muallif zo'r kitob yozdimi? 100 ming nusxa sotilsa o'sha kitob, o'rtacha O'zbekistonda kitob narxi 3.5 dollar bizda hisob kitob bo'yicha. Bu umumiy hamma nashriyotlarni analitikasi bo'yicha. Bizda 4 dollar, lekin bozorda 3.5 dollar. 3.5 dollar. Ha, bitta kitobdan 35 sentdan yoki bo'lmasa 50 sentdan pul kelib o'tirsin. Va muallif bilsin, bitta asar yozdim, 20 yildan keyin ham qaysidir nashriyot shu kitobdan menga mana har bir donasiga sotuvga pul beradigan ishonchga keladigan bo'lsa, ertaga muallif yaxshi uyda yashab, yaxshi mashina minib, jamiyatda o'sha o'zbek orzusi bor-ku, o'sha o'zbek orzusiga ko'proq to'g'ri kelsa, ko'proq qiziqish bo'ladi. Yangi mualliflarni bozorga tarqatish bu bizda haqiqatan muammo bo'ldi. Bozorda tarqalishi, endi balkim reklamani noto'g'ri qilamiz, balkim kitobxonlarning o'zi soni kamayib ketdimi yoki kitob o'qish kamayib ketdimi? To'g'ri, hammamizda hozir mana gadjet degan muammo bor. Ko'pchilik kitob o'qish gadjet orqali ham o'qimayapti, video ko'rish bilan o'rib qolishdi ko'pchilik. Mana yangi mualliflarni chiqardik bozorga. Yaxshi aprobatsiyadan o'tgandan keyin tirajga chiqaramiz.
Lekin u kitob rastalariga tushgandan keyin mingta kitob ichida u ko'rinmayapti. Yangi mualliflarni sotilishi qiyin bo'ldi. Mana shu bugungi kunga kelib, mana shunaqa kitoblar chiqarib, yangi kitoblar chiqarib, 1 milliardga yaqin miqdorda kitob skladda turibdi. Bozorda kitoblarni umumiy saviyasi degan masala ham borda o'zi aslida. Kitobxonlarga taqdim etilayotgan mahsulotlar, kitob mahsulotlari, ularni asosan noshirlarni o'zini darajasi saviyasidan kelib chiqib ham baribir tanlanadigan kitoblar bor. Va mana hozir statistika bo'yicha bizda 500 dan ortiq, adashmasam, Muhiddiniki 500 dan ortiq nashriyotlar ro'yxatdan o'tgan, faoliyat yuritishyapti, lekin ularni baribir ichida sanoqlilarigina o'sha millatni saviyasi uchun qayg'uradigan noshirlar. Ularni soni ko'paysin albatta, lekin endi bu yoqda o'sha turk adabiyoti bozorida juda ham ko'p. Endi baribir o'sha seriya talpa deymiz-ku, e'tiborga o'sha talabga qarab ham talab keyin taklif bo'lib qolganda qachon taklif va talab bosqichiga o'tamiz. Mana turk adabiyoti o'zida talab oshib ketdi deb turibsizlar. Tarjima bo'layotgan o'sha turk kitoblari aksari Turkiyada ham juda kuchli mualliflar bor, lekin o'sha eng sodda mualliflarning kitobi tarjima qilib o'tirilibdi. Biz xohlasak, xohlamasak, dunyoning xohlagan mamlakatida tizim bir xil ishlaydi. Aholining 10-15% maksimal bo'lishi mumkin, ziyoli qatlam bo'ladi. Murakkab narsani murakkab kontentni o'qib hazm qilib biladigan yoki murakkab kinoni ko'rib biladigan. Qolgan o'rta qatlam bo'ladi va undan keyin 50-60% atrofida pastki qatlam bo'ladi. Yaxshi kontentni vazifasi nima? Pastki qatlamni asta-sekin o'rgatib, tepaga qarab tortish bo'ladi. O'shanga o'xshab turk adabiyotiga talabda oshib ketgani bu notabiiy narsa emas. Xuddi turk serialiga oshgan sabab turk adabiyotiga ham oshgani bu o'sha sariq adabiyotga nisbatan talab. Va bitta narsani tushunish kerak, biz Dostoyevskiyni o'qisin desak bozorda bugun sotib qo'yotirgan oddiy o'zbek Dostoyevskiyni o'qimaydi, tushunmaydi ham o'qigani bilan. O'sha uchun maqsad shunaqa tizim shakllanishi kerak asta-sekinlik bilan. Bu tabiiy shakllanadi, buni bitta qaror bilan shakllantirib bo'lmaydi. Sariq adabiyot asta-sekinlik bilan rivojlanib, bitta ikkita uchta sariq adabiyotdan keyin sekin saviyaga qarab ketadigan. O'zi bizda mana shu sohada baribir yana bitta kamchiligimiz borda. Biz zo'r kitoblar chiqargan noshirlarni bilamiz. Qo'limizga yetib kelayotgan kitoblar haqiqatdan saviyasi ham zo'r, lekin o'sha oqsayotgan joyimiz kitoblarni targ'iboti. Marketing masalasida juda ko'p nashriyotlar bu borada endi balki vaqt kerakdir, to'g'ri. Kitoblarni saviyasi haqida ham gapirdik, bozordagi holat haqida gapirdik, noshirlik faoliyatiga ko'proq to'xtalyapmiz va mana shu asarlarga qo'limizga yetib kelayotgan asarlarni sifati, baland adabiyotlar oxirgi payt haqiqatdan ko'p nashr etilyapti va mana ko'rib kuzatib turibmiz. Bu yerda o'sha noshirlik faoliyatini eng katta yutuqlarga ega bo'lgan, bir necha yillik tajribaga ega bo'lgan noshirlarimiz ham bor. Tanlovlari zo'r bo'lgan, ancha yillik faoliyatga ega bo'lgan akademik nashriyot uyi rahbari Sanjar aka nazar ham davramizdalar. Sanjar aka, mana eshitdingiz fikrlarni, takliflarni, e'tirozlar ham bo'ldi. Sizni ham fikringizni eshitmoqchimiz. Chunki akademik nashr tomonidan oxirgi vaqtlar Borxesga chiqdi, tarjima qilindi asliyatdan. Kartasar qo'limizga yetib keldi va holanki Kartasar bitta-ikkita hikoyasini o'qigandim. Katta baribir o'zbek adabiyotida bu bizning yutug'imiz, kitobxonlarning yutug'i. Chunki men juda ko'p kuzataman, zo'r kitoblar nashr etildi. Katta rahmat avvalo buning uchun. Assalomu alaykum yana bir marta. Sizga ham rahmat, Nigora. Sizlar mana shu ilg'ab mana shu kitoblar chiqayotganligini e'tirof etib, hay barakalla deb qo'ymasanglar, boshqa manfaat yo'q kitoblardan to'g'risi. Va keling mana shu nuqtadan bugungi noshirchilik yana bitta balki umuman oldida turgan eng katta muammoni yechimini topamiz. Xo'p, mani o'zimni kuzatishim, shu ozmi ko'pmi to'plagan tajribamdan kelib chiqib, oxirgi paytda ko'p takrorlayotgan xulosam, bugun o'zbek kitob bozori desak qo'pol eshitiladi. O'zbek kitob olamidagi eng katta muammo o'quvchi yaxshi asar bilan yomon asarni farqlash imkoniyatiga ega emas. Feruzi fikrlarini ichida ham taxminan mana shu narsa bor edi. Bugun Dostoyevskiyni chiqardingiz yoki mana Borxesni chiqardingiz. Borxes bu Dostoyevskiy kubda yoki kvadratda degani umuman hech kim tushunmaydi. Balki 10 ta o'zbek tushunar, balki 100 ta o'zbek tushunar. 100 ta o'zbek tushungan kitobni nima uchun chiqarish kerak degan savollar tug'ilishi boshlaydi. Bu fojia. Agar rostdan shunaqa fikrlash boshlansa fojia. Butun dunyoda buni yechimi topilgan, juda sodda va juda zaruriy yechish yo'li topilgan.
Bizda adabiy jarayondirdik. Umuman kitob atrofidagi jarayonni nima deb atash mumkin bilmayman. O'sha kitob atrofidagi jarayon ulik holatda. Yaxshi kitoblar chiqyapti. Siz e'tirof etdingiz, o'z bitmas xazinaga o'xshagan bir to'rtta ko'rsatuv bormi yo'qmi umuman. O'sha to'rtta ko'rsatuv e'tirof etmasa, na bironta gazetada, na bironta jurnalda, na bironta o'sha yo'nalishi olimini bironta chiqishida e'tirof etilmaydi, tahlil qilinmaydi. Misol, biz kartasari chiqazganimizdan keyin o'zimga qator murojaatlar kelib tushishni boshladi. Misol uchun ishg'ol qilingan uyni qanday tushunay? Bu nima demoqchi bo'lgan? Bu qanaqa asar o'zi degan savollar kelib tushishni boshlaydi. Xo'p, men o'zim talqinim bor endi. Buncha kitob o'qigan odam sifatida talqinim bor, lekin shu paytda o'quvchi bitta shaxsga emas, umuman ijtimoiy tarmoqqa, deylik, qaysidir kitoblarga, qaysidir manbalarga murojaat qila olish imkoniyatiga ega bo'lish kerak. Kartasarni rus tilida xuddi shu savolni bersangiz yoki turk tilida bersangiz yoki ingliz tilida bersangiz, ishg'ol qilingan uy nima haqida, muallif nima demoqchi bu asar bilan desa, yuzlab, minglab sizga talqin variantlarini beradi. Va bu o'quvchini kitobga yaqinlashtiradi. Bo'ldi, bu o'qilmaslik kerak ekan deb yuz o'girib ketib qolavermaydi, yana qayta deylik turk adabiyotiga qaytmaydi, boshqa qilmaydi. Va shu ma'noda aytdim, yaqinda bir joyda aytdim, ya'ni o'zim takrorlayman. Misol uchun Tesla mashinasini hamma modellari bilan O'zbekistonga olib kelib, hamma ehtiyot qismlari bilan O'zbekistonda chiqazadigan lokalizatsiya qilib chiqarish foydalimi yoki 10 ta taqrischiga? Deylik Ibrohim akaga, mana Ibrohim aka shu yoshlarda kitob o'qiydilar. Hech kim ilg'amagan asarlarni ilg'ab hammaga targ'ib qilib yuribdilar. Endi bizni qani platforma Ibrohim akaning gaplarini o'quvchilarga yetkazish uchun? Misol uchun hech haqida gapirdilar. Ma'mur Uzoq Xidovani kitoblari haqida gapirdilar, oxirgi gaplari o'zim uchun ham yangilik bo'ldi. U hatto Kafka darajasidagi yozuvchilarni bizga kashf qilib gapiryaptilar. Qani bizda platforma, resurs mana shu gaplarni keng o'quvchilar ommasiga yetkazish, tushuntirish uchun? Haqiqatan ham bunday platforma kitobxon millatlarning hammasida tizimli ishlaydi. Ular Borges, Kartasar, Joyce yoki Dostoyevskiy biz uchun emas demaydi yoki omma baland adabiyotga asta-sekin zinamazini chiqadi deb sariq matbuotga murojaat etmaydi. Dostoyevskiyni o'qishni istagan, ammo roman katta bo'lgani uchun o'qiy olmaydigan o'quvchi, oddiy qilib aytganda tishi o'tmaydigan kitobxon o'sha asar haqidagi taqrizlarni, adabiyotshunoslarning fikrlari, kerak bo'lsa tanqidlarni o'qish orqali o'sha asarni mag'zini tushunib oladi. Bunday fikrlar, taqrizlar maxsus platformaga joylangan bo'ladi. Xo'p, bizda Joyce, Borges yoki Kartasar, xullas baland ijodkorlarning asarlari deyarli o'qilmaydi. Xo'sh, o'qish uchun albatta sariq adabiyotni bosib o'tish shartmi? Buning boshqa yo'li ham bor. Sanjar Nazar to'g'ri fikr bildirdi. Shart emas, buning yechimi bor. Platformalar ishga tushishi va ularda mana shunday yaxshi asarlar haqidagi taqrizlar, asosli o'rinli fikrlar joylashishi kerak bo'ladi. Bu ham yechim. Xullas, tadbirda ikki xil fikrga duch keldim. Omma didini tabiiy ravishda sariq adabiyotni bosib o'tib, bosqichma-bosqich shakllanishi, saviyani ko'tarilishi va yoki oson va tez natijaga erishiladigan yo'l bu yuqorida aytib o'tilganidek maxsus platformalardir. Qachondir biz anglab yetishimiz kerakki, kitob bu faqatgina tovar o'zi emas, pulga almashiladigan nimadir emas. Kitob subsidiyalanishi kerak, himoyalanishi kerak. Butun dunyoda shunaqa yoki bu butun dunyo qaysi yo'ldan yurayotgan bo'lsa, rivojlangan davlatlar o'sha yo'lni, o'sha vositalarni bizda ham joriy qilish kerak. Yaxshimi, yomonmi, noshirlarimiz kitoblar chiqaryapti, lekin nima uchun kitob bozori kasod? Hamma gap shunda. Mani nazarimda bu yerda noshirlar ham unchalik aybdor emas va yozuvchi shoirlar ham unchalik aybdor emas. Faqat bu yerda tizimni yo'lga qo'yish kerak. Ya'niki kitob sotish tizimi bizda yetarlicha yo'lga qo'yilmagan. Bizda kitob xalq iste'mol tovari. Lekin hozir xalq iste'mol tovari sifatida muomala qilib, biz buni boyligimiz bir balo, bir balo. Ya'ni bunga qo'yilayotgan talab bilan kalbasiga qo'yilayotgan talab ikkalasi bir xil. Lekin endi mana buni joyiga qo'yish uchun mana nazarimda o'sha eski o'zbek kitob savdoni qayta tiklash kerak va darsliklarni o'quv ta'lim ta'minotidan olib bunga berish kerak. Lekin agar bu kitob savdoni qayta tiklasak va u mana shu bir elektron tizimda bo'lsa,
qayerda mana shu kitob sotilsa o'shanga yetib boradigan va har bir yangi adabiyot qayta nashr emas, yangi adabiyot kamida masalan 1000 ta davlat hisobidan kafolatlangan narxda sotib olinishi, arzon narxda sotib olinishi kafolatlansa, o'shanda tizim yo'lga qo'yiladi. O'zbekiston qonunchilik jihatidan kitob chiqarish bo'yicha dunyoda eng oson davlatlardan bittasi. Bu ishda davlat rahbari bo'shligida umuman hukumat irodasi bilan tanovlari yo'q, mana kitob chiqquncha nazorat deyarli yo'q, litsenziya shunchaki bitta xabar beriladi. Hatto tekshirishmaysan, o'z noshir bo'lishga munosibmisan, munosib emasmisan deb turib. To'g'ri, tizim tomonidan bu zo'r. Faqat mana shu tizimni bu yoqqa ushlab qolishimiz kerak bizga. Bu o'zi aslida bozorga qo'yib beradigan, rivojlanishga asos bo'ladigan tizim. Biz o'tish jarayonida biz nashriyotlar paydo bo'ldi, yopildi, bozorda stabillashdi, boshqa bo'lib, bu yoq talab va taklif qonunini o'ynaydigan, talab oshsa taklif ko'payadigan, yoki taklif talabni tortadigan qismda biz. O'sha uchun ham birinchisi iltimos, imkon boricha zapretga, nazoratga chaqirmanglar. Bu rivojlanishga bundan yaxshi tizim yo'q. Ortiqcha nazorat doim faqat byurokratiya bilan korrupsiyani ko'paytiradi. Tizimni sifatli yaxshilash uchun bozor sinovidan o'tgan mexanizmlarni ishlatish kerak, lekin hech qachon zapret yoki nazorat yoki xodim qo'yish yechim bo'lmaydi. Bu aslida noshir, yozuvchi, ma'naviyatchilarninggina muammosi emas. Bu millatning, jamiyatning muammosi. Doim gapirilgan, doim yechim izlangan masala. Ayniqsa adabiyot sohasida bu jarayon juda ham sekin kechadi. Avvalo, juda ko'p muammolarga yechimlar kerak. Soha necha yil deganda endi jonlanayotgandek bo'yi qolaversa, rivojlanish bosqichida har doim qarshi tomon bo'ladi. Betaraflar ham hatto. Yuqorida aytilgan muammo lar esa tizim muntazam ishlab ketsagina hal bo'ladi. Qolaversa, yuqorida aytganimizdek, adabiy agentlar faoliyati, rezidensiya dasturlari, ta'lim uchun mitsenatlik faoliyati ham bu jarayonda bir yechim. Yozuvchilar uchun rezidensiya berish, mana bu O'zbekistonda hali joriy qilinmagan va joriy qilinishi kerak bo'lgan yozuvchilar uyushmasi, boshqa adabiyot, kitob bilan ishlaydiganlar uchun bizga ham dastur qilsak bo'ladigan ish, taklif. Bu o'sha yozuvchi ma'lum bir asarni yozishi uchun ijodiy muhit yaratiladi. Ya'ni unga joy bilan, sharoit bilan ta'minlanadi. Moliyaviy yordam beriladi. O'sha o'zini asarini targ'iboti uchun ham yordam beriladi. Resurslar, ya'ni unga qanday kitobxonalar, kitoblar kerak bo'lsa, o'shalar yordam beriladi. Foydalanish uchun. Allaqachon dunyoda keng yoyilgan va ishlab kelayotgan tizimlardan yana biri bu adabiy agentlik faoliyati. O'zbek ijodkorlariga ularning yordami ayniqsa muhim. Asarlar tezroq sotilishi, o'qilishi, ommalashishi uchun agent yordami juda ham kerak. Yozuvchi asarni chop etib berishi uchun noshirga murojaat etib o'tirmaydi. Muharrir yordamga ehtiyoj sezmaydi. Asarning targ'iboti bilan ham shug'ullanmaydi. Hatto huquqiy masalalar ham agentning zimmasida bo'ladi. Xullas, agent bu yozuvchi va noshir o'rtasidagi ishonchli vakil. Ikki tomonning ham zimmasidagi ortiqcha ovoragarchiliklarni o'z zimmasiga oladigan shaxs. Adabiy agent noshirlar uchun ham muhim shaxs, yozuvchilar uchun o'ta muhim shaxs hisoblanadi. Sababi noshirlarga kelayotgan millionlab qo'lyozmalar oqimini ushlab qoluvchi kasb egasi bu agent hisoblanadi. U o'qiydi, saralaydi va har bir noshirni qadriyatiga, maqsadiga, yo'nalishiga qarab asarlar tanlab bera oladi u va shu tarzda noshirlarning ishini ancha yengillatib beradi. Mualliflar uchun nega o'ta muhim? Asosiy vazifasi bu yozuvchini targ'ib qilish, uni yozganlarini, uni iqtidorini targ'ib qilish va ikkinchi masalasi uni moliyaviy tomondan huquqiy tomondan haqlarini himoya qilish hisoblanadi. Masalan, siz bir chiroyli asar yozdingiz, minglab adabiy agentlar bor Amerikada ham, Britaniyada ham. Siz agentlarga yuborasiz, agentlar uni o'qiydi, qabul qilgach noshirlarga yuborgandan so'ng aytaylik, asaringiz qaysidir noshir qabul qildi. Shundan boshlab agentni mas'uliyati yanada ortadi. Shartnoma tuzishingizdan tortib, kitob chiqib, keyin daromadlaringizgacha nazorat qilib beradigan, sizga iloji boricha manfaatli kelishuvlar qilib beradigan kasb egasi bu agent hisoblanadi.
Kitob biznesi haqida gapirganda audiokitoblar bozorini chetlab o'tolmaymiz. Vaholanki, bosma kitoblar berganchalik foydani audiokitobdan olib bo'lmasa-da, bu bozorda raqamlar asta-sekin ko'tarilib boryapti. Bu ham taraqqiyot ta'siri. Kitobsevarlar sonini oshirishga foydasi tegsa-da, lekin buning fonida qog'oz kitoblar iste'moldan chiqib ketmasligi shart. Chunki asarning mag'zi kitobning ichida bo'ladi, tashqarida emas. Xo'p, mavzuga qaytsak. Statistikaga ko'ra, audiokitoblar bozori yildan-yilga 20% ga o'sib boryapti. 20% bu katta ko'rsatkich. O'sish shunday tezlikda davom etsa, bu tabiiyki, hatto dunyodagi gigant nashriyotlar faoliyatiga ham bir kun ta'sir ko'rsatadi. Masalaning yana boshqa tomoni ham bor. Ovozlashtirilayotgan yoki Word nusxadagi asarlarning hammasi ham mualliflik huquqi asosida, shartnomaviy tarzda amalga oshiriladimi? O'rtada yuzaga kelishi mumkin bo'lgan tushunmovchiliklarni hozirdan ko'ra bilish va oldini olish mumkinmi? Elektron kitoblarni hech qachon o'sha jonli o'zimizni bosma kitoblarga raqobatchi sifatida ko'rmaslik kerak, balki ikkovi bir-birini to'ldiruvchi, bir-birini rivojlantiruvchi bir hodisa sifatida baholasak, bu soha ham bizni adabiyotimizda yaxshi rivojlanadi. To'xtab qolmaydi. Jahon tajribasida shundayki, audio kitoblar qaytanga jonli kitoblarni savdosiga ham yaxshi ta'sir qilgani ko'rinib turibdi va bu umuman ommatan kitobxonlikni rivojlanishiga sabab bo'ladi. Ertaga oddiy haydovchi ham mana rulda o'tirib kitob eshitishni odat qiladi, yoki mana shu o'tirib kitob o'qishga vaqt imkoni yo'q odamlar ham kitob o'qiy boshlaydi va bu o'z-o'zidan kitobxonlar ommasini ko'payishiga va kitobxonlik bozorini yana rivojlanishiga sabab bo'ladi. Adabiyot fikr ommasi to'xtashni bilmaydigan, borgan sari rivojlanishi, jamiyatni o'ziga ergashtira olishi kerak bo'lgan bir soha. Dunyoda bu soha bir-biridan farqli ravishda rivojlanib boryapti. Bugungi taraqqiyot, globallashuv fonida biz albatta tizimni rivojlantirish masalasida o'rnak oladigan darajadamiz. Lekin o'zbek adabiyotidagi asarlar esa boshqa millatlarga o'rnak bo'ladigan darajada. Ularni sonini ko'paytirish va targ'ib qilish, buning uchun esa sohadagi muammolarni har bir detaligacha chuqur o'rganish va bosqichma-bosqich hal qilib kelayotgan bir palladamiz. Yechim ham bo'lar, maqsad ham shu aslida. Salomat bo'ling.